O'zimni tanishtirsam, Sodiqova Xolida Rahimjonovnaman, vrach, akusher-ginekolog, UZIS funksionalist, umumiy amaliyot shifokori. 27 yillik tajribaga egaman. Hozirgi kunda Believer kompaniyasida Platina komanda lideriman. Azizlarim, Believer kompaniyasiga men hamkor bo'lganimga mana 1,5 yil vaqt bo'ldi. Va 1,5 yil ichida hozir komandamiz bilan birgalikda 700 dan oshiq insonlarni sog'lomlashtirishga muvaffaq bo'ldik. Demak, aynan bugungi sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim Believer kompaniyasi haqida qisqacha va mahsulotlarimiz haqida va inson organizmida bu mahsulotlarimizning minerallarda roli haqida sizlar bilan bugun gaplashamiz. Mening farzandim 4 yoshda, miya rivojlanishi sekin. 4 yoshli chaqaloqim, 2 yoshli 2 oylik chaqaloqning miyasidan yomon. Shunga qaysi mahsulotni tavsiya qilasiz debdi. Bu birinchi savol. Birinchi holatda rivojlanishdan orqada qolish. Demak, miya rivojlanishdan orqada qolish bu bemorga, bu bola 4 yoshda deb adashmasam agar 4 yoshlik bemorimizga albatta mana bu mahsulotni men berish tavsiya qilaman, chunki menda bunday holat bo'lgan. 4 yosh ekan, menga oldimga 1,5 yoshlik bolani ko'tarib kelganda, men uni 5 oylikmi, 6 oylik chaqaloq deb hisoblayman. Nima ko'rganman, u juda ham kichkina edi. Xuddi chaqaloq o'xshab ko'tarib kelgan, yura olmaydi ham, o'tira olmaydi ham shunaqa holatda bo'lgan. Mana bu mahsulotdan biz juda ham zo'r natija oldik. 1,5 yilda haligi bola yurib ketdi. Yugurib, o'zini tengdoshlariga yetib oldi. Immuniteti juda past edi, doimiy massaj olardi, gemoglobini 80dan oshmas edi. Mana bu 1,5 yilda mana bu mahsulot doimiy iste'mol qilish oqibatida juda zo'r yarimtadan biz boshlaganmiz. 1,5 yoshli bolaga endi 4 yoshli bo'lsa, demak bittadan beriladi va koenzimni albatta qo'shib beriladi. Bilasiz, boya aytdim, aynan koenzimni birlamchi yetishmovchiligida aynan mana shu rivojlanishdan orqada qolish har qanaqa genetik nuqsonli bolalar yuzi dunyoga keladi. Shuning uchun bu mahsulotni 5 kunda bittadan boshlaymiz. 4 yoshli bola bo'lsa, mana bu aktivni koralliy kalsiy asosli minerallar kompleksini bittadan berishni boshlaydi. 1 oy ichgandan keyin holatini yana ko'rib baholash kerak.